venchure investor mening do'stim maktabdan beri birga o'qiganmiz va shu bilan birgalikda plug and play xalqaro kompaniyasida scout venchure investor ya'ni uning vazifalariga dunyo bo'ylab startaplarni qidirish va agarda mana shu startaplar investitsiya uchun yarasa ularni topib kelish va investitsiya kiritish ularga bugungi sonda startaplar o'zi nima venchur kapital nima o'zbekistonda startuplarni holati va qanaqa startaplarga o'zi pul tikish kerak va agarda masalan startaplar muvaffaqiyatga uchramasa nega qanaqa sabablar deb ular uchramagan qanaqa sabablar deb ular uh, muvaffaqiyatga o'zi yetishi mumkin edi va ularning orasidagi <laughs> qandaydir <laughs> umumiy xosliklarni <laughs> xosliklarni gaplashib o'tamiz iskan meni eng qadimgi va eng yaqin do'stlarimdan biri bo'lishiga qaramay podkastimga kelasanmi deb so'raganimda assistentimga yozibo deb aytdi xonimlar va janoblar iskandar kurbanov a siz manga nima javob berdingiz mening assistentim ustingdagi patagoniya kiyim haqida qanaqadir qiziq fakt aytib berguvding faqat investorlar kiyib yuradimi unaqa narsani aqshga borganimda hamma venchur investorlar shu kiyimda yuradi o'shanga bu fenomen bo'lib kelgan o'sha invest bankerlar deymiz venchur investorlar deymiz o'zi birinchi o'tirib dalinada o'sha silikon vodiysi deymiz o'shada juda ko'p investorlar shu patagoniya jiletkasini kiyib yurgandan keyin bu любой bir ko'rganingda patagoniya jiletka bo'lsa yuz foiz garantiya borki что bu inson investor bo'lishi mumkinligiga aha demak bu jiletkani bu qanaqadir brendmi masalan man ham sotib ola olaymanmi yoki faqat shu investorlarga tarqatiladigan qanaqadir kiyimmi bu yo'q san o'zing ah, bemalol sotibuda muammosi yo'q trenda shunaqa investorlarni orasida patagonia kiyib yuribdimi ma demak anaqa qora jentrga <coughs> <ufsa> o'xshagan <yana> narsa xuddishunay <coughs> katta bollar chunki <coughs> mm. masalan aqshga borganimda uh, endi baribir o'zinizni hamkasblaring bilan gaplashasan aytasan nima ko'rsam bo'ladi dedeydi desa birinchi bo'lib turib aytishgan birinchi potagoniyaga borasanda o'zing kiyib olasan chunki o'rtacha investor venchur investorni ko'rinishi o'sha rubashka patagoniya ustida jiletka kiyadi обязательно jinsi shim bo'lishi kerak biz investor investor tanishi uchun qanaqadir belgi bu demak luk deymizyu masalan o'sha ingliz tilida aytsa xuddi shunaqaga o'xshagan bir narsa a necha pul turadi taxminan bir yuz qirq dollar Aha. Mm -hmm. demak ke, agarda man patagoniyani kiyib olsam va wa masalan silikon veyliga borsam mani investor deb o'ylash mumkin yoq onid deb o'ylashadi qanaqa kulgili holatlar <laughs> bo'lgan o'zi man hozir <laughs> jiddiy savollarni berishimdan oldin ozgina mana investorlarni <laughs> odamlar <laughs> jiddiy haligi yuqori <laughs> yuqori masalalarni yechib yuradigan haligi umuman qanaqadir hayotda kulgisi yo'q odamlardek tasavvur qilishim mumkin bir xilda kinolarda ham shunaqa qilib ko'rsatiladida investorlar shundoq kostyumlarda yurishadi nimadirlarni hal qilib kelishadi bo'ldi shu bilan ya'ni qanaqadir kulgili voqealarni ko'rsatishmaydi investorlarni hayotida na kinolarda na ijtimoiy tarmoqlarda o'zing mana shu sohani ichida bo'lganing uchun qiziq qiziq qanaqadir hikoyalardan aytib ber birinchi hikoyadan boshlashdan oldin san aytyapsanku masalan investorlar kostum kiyib yuradi juda серьезно deb nа самом деле unaqa emas chunki investorlarni o'zi juda ko'p turi bor masalan private equity investorlar bor katta zavod private equity nima private equity bu частный собственность в основном bu startaplarga bog'lanmagan o'sha investorlar deymiz shaxsiy mulk shaxsiy mulk uchun investorlar pul kiritiladi masalan zavodlarni sotib olishardi u yoqqa ulushiga kiradi ularga katta katta investitsiyalar jalb qilinadi private privatобычно o'shani hisobiga ular uh, ko'proq serьеzный odamlar agar venchurni qaraydigan bo'lsang ko'pincha u odamlar o'sha tek industriyadan chiqadi um, o'sha biz aytamiz it sohasidan chiqqan odamlar uh, eski bankirlar ba bo'lishi mumkin investdiz uh, в основном uh, блин в основном deganda asosan asosan gapiraver gapiraver ну san o'zi yo'g'in qirsan asosan asosan o'sha venchur investorlar o'zi xuddi oddiy odam kabi ularni hech qanaqa farqlash ham практически qiyin chunki hammasi bir xil bundoq olib qarasak okay demak uh, privat equityda de yuradigan investorlar uh, teg kompaniyalarga investitsiya kiritadigan investorlarga qaraganda har xil aholi har xil qatlam har xil turkumdagi odamlar shunaqa desam ham bo'ladi bilasanmi nimaga deb o'ylayman chunki ko'pincha investor agar zo'r bir startap loyihani topib qolsa agar ularga borsang startuplarga обычный kim bo'ladi ular masalan o'sha it sohadagi mutaxassis developer deymiz yoki ularni sosi ular garajdan chiqqanday bo'lgandan keyin ular oddiy kiyinishadi agar masalan privit ut katta fondlarni управлят qiladigan investor kelib qolsa ularni o'sha gaplashayotganida o'zini diskomfort his qilmasin deb ham shunaqa подход deb fenomen mana o'zi venchur kapital deyishadiku venchur nima degani venchur bu o'sha high risk investment deyiladi yuqori tavakkalli yu, yu, biznes <laughs> uh, yuqori tavakkalli biznesi agarda o'zbek tiliga to'g'ri tarjima qilsang uh, juda katta riski ko'p dunyoda agar masalan eng katta risk investitsiyalardan bittasi ga masalan bitcoin bo'lsa mm -hmm. blockchein texnologiyalari kirsa ikkinchisi bu kazino kiradi masalan kazino mm -hmm. uh, uh, risk kattami ya'ni uh, ko'pincha uh, an gap borku казино всегда выигрывает kazino har doim yutib chiqadi har doim yutib chiqadi lekin sandi yuzdan bir foiz shansing bor yutishga o'shanga bu juda katta o'shaрисковй s aqa deb aytamiz investitsiya deb aytamiz o'shani orasida mana venchur investorlar ham kiradi chunki o'rtacha mana xalqaro standartlar bilan olib qaraganda har bitta yuzta investitsiya qilingan startaplardan faqatgina beshtasi muvaffaqiyatli bo'lib chiqishi mumkin yuqori risk bo'lgani bilan birgalikda daromadi ham shunga yarashami biza daromadga qaramaymiz chunki venchur investor bu oddiy 'shu investorlardan juda katta farqi bor nimaga desang chunki договор купли продажи deymiz to'g'rimi olib sotdi venchur investor bu olib sotdi mani hozir asosiy maqsadim agar startup bank yoqib qolsa uni arzonroq sotib olib keyinchalik uni qimmatroqga sotish hmm, anaqa yutuqlariga qarab e ya'ni masalan arzonga sotib olding hozir kichkina kompaniyalarda keyin sal pal qanaqadir natija ko'rsatish boshlaganda bozorda qadriyat ko'paygandan keyin qimmatroqga o'shanga bu investitsiya qilayotganda bir juda katta muhim ahamiyatga ega bo'ladiг biza har doim so'raymiz shu startap loyihalardan kimsani sotib olishi mumkin keyinchalik u mm -hmm. investorni venchur investorni asosiy qiladigan ishi agar mana shu kichkina arzonga sotib olgan loyihasini keyinchalik qimmatroqga boshqa bir bors, uh, sotib oluvchiga sotish bu katta kattatek kompaniyalar chunki mm -hmm. dunyo bo'yicha juda ko'p masalan korporatsiyalar bor o'zi o'sha unicorn deymiz katta katta tex kompaniyalar bor uh, korporatsiyalar ular juda ko'p uh, startuplarni sotib olishadi mana shu mm -hmm. uh, unikorn savol berishim kerakda unicorn kompaniya nimaligini uh, hozir o'zing teginib ketding shu mavzuga unikorn bitta tushuntirib ketdim halgini mana qara unicorn deganda bozordagi kompaniyaning narxi bir milliard dollardan oshiq bo'lgan loyiha kompaniya bu unicorn deyiladi yakkashox o'zbekchada aytgancha ha yakkashox hahop bir milliard dollardan kapitali oshgan oshgan kompaniyay e, qanaqadir muddat davomidami yoki yo'bo'l masalan yo. o'n yil davomida bir milliarddan oshsa bo'ldi unicorga aylanib qoladimi unikorga aylanib adi ha mana yana, yana boshqa qanaqadir gap borku angel investormi degan qanaqadir u uh tushunishim -huh. bo'yicha yaxshi shartlar bilan sanga investitsiya berishni boshlaydi keyin hech nimani kutib olmaydimi sandan anaqa tavakkal qilib sanga pul tikadi bo'ldi shu bilan uh -huh. yo'q unaqa emas ko'pincha angel investor bu masalan давай eng boshidan olaylik o'zi startuplar qanaqa kota okay. <mimics> <Staro. mimics> <mimics> <mimics> investitsiya ko'taradi degan savolga javob beramiz хорошо startup uyg'ondi хорошо o'zbek tilida nima bo'ladi хорошо ha ho yo yo'q man ruhli qilyapman хорошо o'zi investitsiyalar nimadan boshlanadi mana startup san ochding deylik mana san startup ochding <mimics> uh, birinchi qiladigan ishing nima loyihani bozorga olib chiqasan to'g'rimi Uh -huh. yoki bozordan olib chiqmasling uchun sanga pul kerak bo'lishi mumkin o'sha uh, ideya urевнda bo'lsa san birinchi angel investorlarga borasan u angel investorlar biz uni fff deymiz uh, fff stadiyasi bu o'zi fraud friends and family sani oyling investitsiya qilishi mumkin bu loyihanga yoki masalan o'rtoqlaring investitsiya qilishi mumkin yoki o'sha fraud jinlar deymiz ahmoqlar bu ahmoqlarni ichiga mana angel investorlar kiradi shu <laughs> jinnilar ya'ni ular ani hali natija ko'rsatmasingdan pul berib yuboravradi просто ishonibori sanga san gapirding san loyihangga ishonib loyihangga ishonadi senga ishonishi mumkin zo'r pitch qilganga aytadiki chunki san masalan juda zo'r blogersan и man sanga ishonaman bu keyingi boshqa bloger sohasida qanaqadir yangi loyiha qilsang bu zo'r o'xshaydi o'shanga man nima qilishingga qaramasdan просто vakal qilib sanga pul beraman ishingni boshla bularni angel investor deyiladi angel investor bu kompaniya emas korxona emas fond emas bu bir yakkana yakkan bir biznesmen bo'lishi mumkin yoki investor o'zi bitta kompaniyani katta cos deymiz ular masalan pul tikishi mumkin mana unaqa investorlarni o'zi qayerda qidirish kerak masalan mana man startup boshladim bozorga sekin sekin o'zimni kuchim bilan startup olib chiqishni boshlayapmanda таm instagramda qanaqadir reklama qilyapman tushuntirib beryapman qanaqa foyda berishini mani startapim qanaqadir festivallarda ishtirok etyapman yarmarkalarda ishtirok etyapman investorlar asosan mana masalan plug and play bu tushunishim bo'yicha bitta katta investor deb olsak bo'ladi plug and play kompaniya sifatida shunaqa chunki dunyoda ellik beshga yaqin ofisi bor undan tashqari dunyodagi eng aktiv Uh, investorlardan bittasi mm -hmm. yiliga mm -hmm. o'rtacha ikki yuztaga yaqin investitsiya kiritiladi uh, startuplarni tanlab orib tanlab olib uh, qaysilar yaxshi bo'lsa o'shalarga investitsiya kiritadi shunaqa lekin masalan aytaylik ikki yuzta investitsiya qildik deylak to'g'rimi mm -hmm. buning uchun nechta startup ko'rdik deb o'ylaysan besh mingta undan ham ko'p yigirma mingtaga yigirma mingta startap ko'rasizlar besh yuztasini taai ikki yuztasini tanlaysizlar ikki yuztasini tanlash uchun yiliga yigirma mingtaga ortiq даже startaplarni ko'riladi aha hozir man savolimni bitirib olaman keyin mana shu qaytib kelamiz yigirma mingtaga albatta mana okay yarmarkalarga chiqdimda asosiy inv asosan investorlar startaplarni qayerdan topa oladi yoki startaplar investorlarni qayerdan topa oladi ikkita put bor ikkita yo'li bor birinchisi o'sha linkedin anaqa ijtimoiy tarmoq ijtimoiy tarmoqlar asosida masalan ularga mumkin linkedin asosida yoki ikkinchisi bu o'sha yarmarkalarda haqiqatdan borib qatnashish chunki yiliga mana o'rta osiyoni agar miqyosida oladigan bo'lsang juda ko'p har xil festivallar bo'ladi konferensiyalar bo'ladi shu yerda иmenно startap ishtirok etadi o'zini ko'rsataman deb chunki sani birinchi ko'rsatishing kerak bo'lgan narsa nima qilyapsan o'zi shu narsa bozorga kerakmi degan savolga javob topish bu tushunarli okay endi mana shu yarmarkalarni orasida linktinni linkedinda aytgancha u san nima qaysidir investorga shundoq yozib yuborasanmi lichkasiga <laughs> <laughs> startaping haqida aytib berib o'zim ham xuddi shunaqa qilganman startpiatgancha iskandarni startapi bo'lgan birinchidan startaplardan oldin u kofeynya ochgan kofe kafesini ochgan yava coffee and baker deyilardi oybek metrosini oldida joylashar edi undan keyin uh, hopmi degan servis ochilgan edi uh, va avlo avlo okay. shop okay. avlo shop avlo shop хорошо -ha -ha. mana qara eng qizig'ichi mana shu bola bilancha man bitta partada o'tirib o'sganmanda lekin shu institut paytidan bo'lgan tarixini bilmas ekansan yaxshi nima no. birinchi bo'lib nima qilganman n konsaltingda ishlagansan birinchi bo'lib konsaltingda ishlaganman bilaman uni u startapga kirmaydiku undan keyin bankka kirganman ishga bank ho'p u startupga kirmaydiku хорошо uh, okay konsaltingda ishlagansan bankda ishlagansan keyin kofeynani ochgansan birgalikda ishlab turib o'sha shunaqa uh, keyin hopme bilan avloshop kelgan shunaqa uh, hozircha avtonom tarzda ishlayapti avtonom tarzda ishlaydi hopmin ishlamaydi lekin shop ishlaydi eslatib o'taman odamlarga masalan nima kiritganingni bozorga eslatib o'tmoqchiman agar noto'g'ri aytib qo'ysam hozir to'g'irlab uborsan хорошо mana masalan odam agarda do'kon ochsa yoki masalan kofeynya ochsa o'zing shu muammo bilan o'zing shu muammoga uchraganing uchun shu startapni o'ylab topgansan to'g'rimi masalan san kofeyna ochgansan har xil kofeyniy uchun buyumlarni sotib olish uchun там sut biyodan, biyodan, tam, biyodan, alishun, gyo, a, alohda, alohda, bu yoqdan go'sht bu yoqdan kofe bu yoqdan sotib olish uchun har bir mana shu mahsulotlarni sanga yetkazadigan sotuvchilar bilan alohida alohida shartnoma qilib chiqarding to'g'rimi bu hopme loyihasini ha asosiy tarafi ha hopmi ha hammasi bilan alohida shartnoma qilib chiqarding sani hopme platformang esa mana shu biznes egalariga faqatgina san bilan bitta shartnoma qilib san orqali hamma narsani sotib olish imkoniyatini berardi xuddi shunaqa chunki bizar blokcheyn texnologiyasi asosida smart kontrakt degan de funksiyasini o'sha kiritganmiz shnda bu o'zbekiston bo'yicha birinchi bir loyiha bo'lgan shu именно blokcheyn texnologiyasi asosida bitta kontrakt asosida masalan juda ko'p sotuvchilarga yo'l ochilarddi ularni tovarlarini boshqa shartnomasiz sotib olish imkoniyatini berardi alashop nima qilardi avlashop bu mana hozir uzum marketplays bor bizada xuddi shunaqa marketplays yoki o'zingni veb sahifingni ochish uchun yordam beradi chunki oldin masalan o'zingni internet magazin deymiz o'sha onlayn do'koningni ochishing uchun har xil agenтсvalarga borarding to'rt yuz besh yuz dollar ming dollar to'larding и bu hali anaqa bo'lmas edi hech kim garantiya bermas edi что sanda sotuvging zo'r bo'lib ketadi deb o'sha narsani hisobga olgan holatda bizar o'sha shop e, yaratganmiz ya'ni odamlarga mark o'zini marketplaysini yaratib beradigan onlayn do'konini onlayn do'konni ochib ber besh minut ichida ochib beradigan onlayn platforma, online dokonuna. Online dokonuna platforma. platforma. Ah, ha ha shunaqa ho'p bu tushunarli endi haligi yigirma mingta kompaniyaga qaytsak yigirma mingta kompaniyani o'sha dunyo bo'ylab ellik beshta ofisi ko'rib chiqadimi yoki faqat o'zbekistondagi and play yigirma mingta kompaniya ko'rib chiqadimi dunyo bo'yichadagi ofisd h dunyo bo'yicha va qanaqa tarzda ko'rib o'tiriladi mana man, man sani skaut dedimku mm -hmm. videoni boshida san dunyo bo'ylab u yoqqa bu yoqqa borib yurasan har xil davlatlarga startuplarni ko'rasan va mana shu startup investitsiyaga yaraydimi yoki yaramaydimi hal qilasan Ma man o'zim hal qilmayman chunki hmm. birinchi man dunyo bo'yicha kezishim mumkin emas mani o'zimni regionim bor o'sha hmm. regionim bu o'rta osiyo osiyo'sh yoki yevroaziya deymiz mamlakatlari deymiz evosiyo yevroosiyo mamlakatlari uh, gruziya ozarbayjon o'zbekiston qozog'iston tojikiston qirg'iziston shu hamma davlatlarni qamrab olaman именно mm -hmm. skauting bo'yicha и mani masalan man har xil joylardan o'zimga startaplar qidiraman yoki ular manga yozishadi sen investor ekansan deb gaplashaylik deb и mana har hafta yo'q deganda o'nta beshta startup bilan gaplashaman mm -hmm. i ularni ichida kimdir agar manga yoqib qolsa man ularni сразу keyingi звонокka yoki o'sha keyingi qo'ng'iroqqa ulab qo'yaman и mm -hmm. keyingi qo'ng'iroqda уже man yevropeйskiй o'sha o'zimizni yevropadagi ofisimizdagi hamkasblarimiz bilan qo'shilib analiz qilish boshlaymiz ular bilan bir gaplashamiz mm -hmm. bu qanaqa jarayonda o'tadi masalan san o'zing startaplarni qanaqa qidirasan man qidirishim o'sha aytganimdek har xil festivallarga boraman konferensiyalarga boraman har xil pich competition deymiz o'sha startaplarni battleda ishtirok etamiz ko'ramiz bizni taklif qilishadi har xil joyga masalan startuplarimizni bor ko'ringlar deb undan tashqari bizani o'zimizni ijtimoiy tarmog'imiz bor venchur investorlarni telegram guruhlarimiz bor tashlab turishadi mana bunaqa startap bor ekan qaranglarchi deb chunki o'yinchilar kamda u hamm ir birini taniydi hamma bir birini taniydi и aytadi mana bu loyih br ekan qiziq bo'yapti bizlar pul kirityapmiz desakin biza сразу qaraymiz bu loyihaga a mana startapni masalan topdingda ko'rib chiqyapsan o'sha startap sizlarni kriteriyalarga o'sha investitsiya kiritish uchun loyiq ekanligini nima bo'yicha aniqlaysan nimasini tekshirasan nimasini ko'rasan birinchi bo'lib ko'radigan narsam ularni hozirgacha kelgan o'sha financial deymiz ularni o'sha moliyaviy moliyaviy ta taraflama necha pul pul ishlayapti un ekonomikasi qanaqa qanaqa pokazatellarga erishdi degan savolga javob beriladi undan tashqari ikkinchisi bu jamoa kim bu chunki hmm. eng katta muammolardan bittasi o'rta osiyodagi aytaylik san moliya institutida o'qigansan bankda ishlading lekin helstek deymiz o'sha helstek o'zbek tilida nima bo'ladi helstek helstek да sog'liq o'sha texnologiyalar o'sha sog'liq va salomatlik texnologiyalari asosida qanaqadir bir loyiha qiladi и bu yerda logika сразу bum bo'ladi men aytamanki san qanaqa qilib moliyada bankda ishlagan odam san soliq vazirligiga условно qanaqadir bir loyiha qilyapsan bu yerda majbursanda to'g'rimi shunaqa tepadan qaraganiunda chuqurlashib ketgani imkoniyat yo'q vaqti yo'q yo'q masalan bankdagi ishlaydigan odam rostdan ham qanaqadir tushunadigan odam bo'lib qolishi mumkinku lekin vaqti yo'q to'g'rimi yo'q nimaga ekspertiza qilgani san savol berasan birinchi o'zi qanaqa ekspertizang bor orqangda nima turibdi qanaqa san tarixing bor nima qilgan ekansanki что bu narsaga sen kelding shu loyihani qilaman deb chunki o'zi ikkita taraflama o'zi startap loyihalar vujudga keladi birinchisi o'zingni hayotiy tarixing yoki o'sha opit deymiz o'sha tarixiy o'zingda bo'lgan narsani yoki ikkinchisi san qanaqadir bir industriyada ishlayapsan juda ko'p vaqt davomida и hamma kamchiliklarni ko'rganingdan keyin san bilasan qanaqa hal qilishni o'shani asosida keyin san bir jamoa yig'yapsanda o'sha loyihani startupni vujudga keltirib turib ularga klient bo'lib yoki o'sha потенциальный deymiz o'sha o'zi startaplarni asosan qaysi mamlakatlardan topgansan o'zing mana rostdan ham ishlaydigan investitsiya kiritish mumkin bo'lgan startuplarni asosan qaysi mamlakatlardan terib olgansan mana birinchi investitsiyamizni aytaylik o'zimizni o'n to'qqiz yoshli wesmisterda o'qiydigan student bola nima qiladi ular aapilot loyihasini anaqa qilgan ular америkanskiy o'sha amerika bozorida shoifi mana alshopi klientlari boru xuddi shunaqa lekin masalan bizning o'shamn Aula shop qilayotganimda shopify degan kompaniya bor dunyo bo'yicha uni kapitalizatsiyasi o'n milliarddan ko'proqdir qarash kerak lekin juda boy eng katta bir o'sha e ekommers platformade hisoblanadi и e, xuddi shularni klienti uchun ularda bilasanu eng yomon narsa masalan veb e, saytga kirganingda biror birons savoling bo'lsa tagida an окошко chiqadi ularga mm -hmm. yozsang sanga javob olmaysan mm -hmm. yoki masalan san qaysidir bankni kliyentisan e nimadir bo'lib qoldi o'sha служба поддержки deymiz osha yeah, ha men ham ko'pincha bosmayman foydasiz narsa chunki yozasan javob berishmaydi <mülüyor> hmm. xuddi shunaqa bu bola nima qildi buni ichiga cha g oldida ustiga yigirma beshta mikroservislar tuzib chiqib odam javob berayotgandek qilib turib o'sha yeqga ulab qo'ydi и e bular bitta muammoni topgan chunki o'sha sho onlayn do'konni ochgan klientlarni ikkita o'zini rasxodi bo'lar ekan birinchisi ular marketingga juda ko'p pul ketqazadi hmm. ikkinchisi bu o'sha uh, har xil pokiston yoki filippindan odamlarni olib turib o'sha uh, customer support aytamiz o'sha клиентскай uh, службаda o'tirib turib odamlarga javob berishi shart ekan hmm. shuniga ular juda ko'p rasxod qiladi bu o'sha uh, juda ko'p o'sha uh, pul ketkazgani uchun bularni qilgan anaqasi juda ularga katta pul ekonom qiladi agar o'rtalab o'rtacha deb oladigan bo'lsak masalan bitta internet magazin yiliga besh yuz ming dollar oborot qiladigan bo'lsa ularga yo'q deganda yuz ming bir yuz ellik ming dollar yiliga ekonom qilib beradi i hozir investitsiya qilgansizlar yaxshi ketyapti shu startapi mana endi yaqinda qildik okay o'zbekistondan bitta bola a yana mana qayerdan ko'proq yaxshi startaplar topiladi o'zbekistondanmi yoki qaysidir boshqa davlatdanmi yevro osiyoda yevro osiyoda deganda ikkita bor gruziya va qozog'iston chunki startaplarni bu o'zbekistondan tashqarimi yoki o'zbekistondan tashqari o'zbekistonda kam lekin bor ularni sekin sekin ana qilish kerak chunki juda ko'p qilinadigan ishlar ko'p okay okay qozog'iston bilan gruziyada nima ekan ularda juda ko'proq startaplarni yaxshiligi chunki ko'plari chet elda o'qigan mm -hmm. yoki chet el katta kompaniyalarda ishlagan ularni juda katta bir orqasida opiti borgan bo'lgani uchun ular o'zini davlatiga qaytib turib mm -hmm. shu tartap loyihalarni qilishyapti o'zi mana kiritgan mm -hmm, uh -huh. investitsiyalardan eng kattasi qanaqa miqdorda startaplarga bitta startapga o'rtacha deyish mumkin masalan okay. o'rtacha biza kiritadigan summamiz yuz ming dollar har bitta loyiha uchun mana and play okay o'zbekistonda bor yana dunyo bo'ylab bor ellik beshta ofisi startupn topdida masalan startap to'g'ri kelyapti investitsiya qilish uchun plagan play kompaniyasi startaplarga qanaqa shartlar qo'yishadi hozir shuni aytib bersam o'zi umumiy kompaniyalar startaplarga qanaqa shart qo'yishini tushunib oladigan tushunib olishga imkoniyatimiz bo'ladida shartlar yo'q uyerda на самом деле qanaqasi shartlarq masalan pul beryapsizlar qanaqai pul beryapmiz nima shart bo'ladi o'ssin yo'q ho'p o'ssin keyin <laughs> <laughs> yo'q bu yoqda ikkita har xilda venchur invetrlari har xili bo'ladi ho'p institutsionalni bo'lardi kimnidir qanaqadir kuchli naturka bor qada tanish bilishi bordir masalan chunki har bitta loyiha yoqqan loyihangga san сразу pul kiritavermaysan yo'q man aytmoqchi bo'lganim o'ziga nima olib qoladi plagan play plagan playga nima foydasi bor a biza ulush olamiz shulara shu ulush olasizlar ha 'di то есть faqatgina foydasidan ulush olasizlar lekin biz foydasidan ulush olmaymiz biza ulush olib turib shu ulushni qimmatroq sotishga mo'ljallanganmiz chunki startaplarni o'zini o'zinio orada pul ko'tarib turish kerak chunki ularni qiymatini har doim ko'paytirish kerak agar ular kapitalizatsiyasi o'smasa to'xtab qolsa bu bitta joyda bu juda bir yomon signal bo'ladi boshqa venchur investorlarga chunki uni keyingi safar kimga sotaman deb savol beradi o'shanga <coughs> <coughs> lюbой bir startapga kirishdan oldin biza so'raymiz kimga man buni sotaman <coughs> plagan play o'zi mana o'zbekistonda qachon ochilgan o'tgan yili o'tgan yili ular okay. bu yerda ochilishidan oldin sharoitni ko'rganda -ta, startaplar yaxshi ko'payyapti paydo bo'lyapti o'shanga ochish kerak deganmi yoki qaytangi plug and play bu yoqqa kelib endi startup sohasini nima startaplarni rivojlantiramiz ko'paytiramiz stimulyatsiya qilamiz deb paydo bo'lishganmi ya'ni tayyor narsaga kelishganmi yoki o'stirgani o'stirgani kelishganmi bu yerda ikkita sabab bor birinchisi bu korporativ o'zi plug and play nima u nimadan boshlagan desang man senga qisqacha qilib aytib beraman chunki juda qiziqarli istoriya mana kulgili deymizu birinchi bo'lib turib o'sha ikki ming to'qson to'qqizinchi ikki mininchi yillar o'sha and play asoschisi saida mida o'zi tegi ironli shu amerikaga migratsiya qilganda bular ko'proq o'sha har xil anaqalarni binolarni sotib olib arendaga berib yurishgan payti bo'lgan juda katta bir kompaniya qurishgan boy и undan tashqari bir qanaqadir bollar kelib turib ulardan o'sha qurgan yaqinda o'sha silikondoi anaqa vodiyni o'zida bir ofisi bo'lgan poli altoda o'sha yoqqa ka qanaqadir bollar kelib turib ulardan uh, arendaga xona so'ragan ular endi garajdan endi chiqib kelib turib o'sha xona arenda so'ragan arendaga puli bo'lmagani uchun обмен qilamiz давай man senga undan ko'ra ulushimni beraman san manga anaqa arendaga ofis bergin degan shu o'shandan boshlangan plaan playni tarixi chunki o'shanda ular arendaga bergan o'sha o'zini binosini u kompaniya google edi o'n yildan keyin u ulushini ikki milliard dollarga sotib yuborlgan o'shandan keyin bu o'zi ikki ming oltinchi ikki ming o'n oltinchi yillarda ko'rganki juda katta bir imkoniyat imkoniyatlari bor mm -hmm. chunki ikkinchi loyihamiz undan keyin paypal bo'lgan mm. ilon mask ham bo'lgan uni qo'li ham haligachan turgan o'sha mm -hmm. kontraktlarida и boshqa bir ko'p kompaniyalar masalan dropbox degan kompaniyani ham bilsang kerak o'shani ham biza investorimiz lending club degan bor dunyodagi bir nega nomi plug and play chunki biza korporatsiya va startuplarni orasida turadigan bir kompaniyamiz chunki bizlaning основной o'sha asosiy moliya keltiradigan faoliyatimiz bu korporatsiyalarda innovatsiyani rivojlantirishga yordam beramiz ho'p and play qanaqa tushuntiradi plug bu tiqisha play ishla ishlatish shunaqa nima degan ya'ni kompaniyalarni sohaga tiqib qo'yib o'ynatish ishlatish yo'q наоборот startaplarni olib kompaniyalarga tiqib turib ishlatish ha ha ana endi ma'nosi paydo bo'ldi tushundinga ha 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 unaqa ma'noda emas prosta plagany tiqib ishlatiish kerka demaydi manga plugin playga ishga kirdim deganingda nima o'yinlarni kompaniyasimi deb hamma shunaqa deb o'ylaydi anaqa iskan o'yinlarni ishlab chiqaradi endi tetris o'ynab o'tiradi ishxonasida deb o'ylagdim keyin tushuntirib bergandan keyin a dedimda de, nomini kelib chiqishini baribir so'ramaganim uchun haligacha savol bo'lib qoluvdi savolingga javob berdim ha ikki ming yigirma to'rtinchi yilda mana kelayotgan yilda uh, plug and play qanaqadir analizi bordir ya'ni uh, mana ikki ming yigirma to'rtinchi yilda qaysi sohalarda uh, qaysi sohalarga ko'proq investitsiya kiritish kerak va qaysi sohalarda ko'proq masalan startaplar o'sib chiqadi shunaqa qanaqadir analiz bormi bashorat biza bashorat qila olmaymiz nima ishlashi mumkin nima ishlamasligini biza bilmaymiz на самом деле lekin bu yoqda qanaqadir bir segmentlarni anaqa qilib ketsa bo'lardi o'zingni o'ylashing bo'yicha qaysi sohalarda hozir nu qara masalan eng katta ko'proq investitsiya keladi ko'proq investitsiya hozir mana ai deymiz o'sha mm -hmm. uh, isкусственный интеllekt asosida qurilgan loyihalarni uh, juda katta kapitalizatsiya qilish mumkin -hmm. o'zbekistonda o'zi mana ei bo'yicha startup qurayotgan kompaniyalar ko'pmi ma hozir men biladigan startuplar bor ko'p nechta ну no, o'nta <laughs> yo'q o'ntadan ko'p emasda aqiqatan mm -hmm. mana yevro osiyoda yevroosiyoda где то mingtagacha borsa kerak и gruziya bilan qozog'iston har doimgidek ularda ko'proq birinchi o'rinda да ularda birinchi o'rinda mana o'zbekistonda qara fintex juda ham katta rivojlanib kelyapti hop fintex kompaniyalar payme там click juda yam ko'p kompaniya uzum juda yam ko'p kompaniyalar ya'ni it ga bog'liq startaplar juda ham ko'p lekin shu bilan birga birgalikda bundan tashqari yanaqa yana qanaqa sohalar katta rivojlanishga ega o'zbekistonda hozir qayerda muammo bor bo'lsa <laughs> startap o'zi hamma yoqda bor вот mana shuko'rasani chunki o'zbekiston shunaqangi endi bosqich uh, o'sha уровень deymiz o'shunda mm. turibdikichunki boshlang'ich urovenda turibdiki juda ko'p muammolar mm -hmm. ko'p juda ko'p muammolar bor hamma sohada muammo bor bu muammoni hal qilish uchun studentlar qilishi kerak emas bularda shu korporatsiya kompaniyalarda ishlaydigan odamlar bu shu muammoni startapga aylantirish imkoniyati bor mana o'ylashing bo'yicha sani shaxsiy fikring bo'yicha hozir mana yaqinda qanaqa startaplar paydo bo'lishi kerak mana oddiy oddiy holatda qanaqa bo'ladi chet elda nimadir paydo bo'ladi qanaqadir zo'r narsa har xil muammolarni hal qiladigan qanaqadir servis proyekt paydo bo'ladida keyin sekin sekin ikki uch yildan keyin bizada paydo bo'ladi mana shunaqa proyektlardan bizada qanaqalar paydo bo'lishi mumkin yaqin kelajakda hozir chet elda bor lekin bizda yaqinda paydo bo'ladigan san savolga birinchi javob qara masalan birinchi o'zi davlatda startaplar rivojlanayotganida birinchi o'sha kopi deymiz chet elda ishlayotgan narsani birinchi bu yoqda qilishadi и buni asosiy maqsadi shu chet elda ishlayotgan korxonalarga keyin ularni sotish startaplar agar shu narsani o'ziga asosiy maqsad deb qo'yishsa bu narsa bu juda zo'r narsa chunki tez masalan bir loyihani kopikat qildi bozorni yaxshi tushunadi lekin o'ylashi bo'yicha bu bozor faqat o'zbekiston emas сразу o'rta osiyoni oladi masalan o'rta osiyoga chiqib turib zo'r loyiha qilaman deydi uch yil yaxshilab ishlab turib keyin uni o'sha chet eldagi o'zini xuddi bir xil bo'lgan analogiga sotish mumkin lekin ikkinchi savol uyg'onadi u analogingdan bilan zo'rroqmisan yoki kuchli tarafing bormi degan agar u analoging o'sha kompaniya bu yoqqa kelsaam nima bo'ladi degan savol bor mana xuddi shu my expressa qara и mana my express express yigirma to'rt ekpres yigirma to'rt bilan yandeks bunda olib qarasang bitta loyiha lekin o'sha payt yaratilayotgan paytda yandeks yea bu yerda yo'q edi lekin ular shu narsani kopiar qilib qilingan juda muvaffaqiyatliga ega bo'lgan lekin mana yandeks yeda kelgandan keyin baribir ham xohlasang xohlamasang yandeksda pul ko'proq ular bilan raqobatlashish juda qiyin bo'ladi o'sha paytni o'zida <coughs> <coughs> uh, avlo bilan ham shunaqa holat bo'lganmi o'zim kelganda yo'q avlo bilan unaqa holat bo'lmagan bu yoqda uh, o'zi o'sha startaplarda asosiy bir qanaqadir uh, savolni har doim beramiz biza valudeymiz taklif qiymati deymiz nima uchun shu korxona masalan taklif qiymati deymiz ha taklif qiymati uh -huh. a nimaga sani sani loyihangni yoki sani o'sha qilgan it loyihangni mijozlaring ishlatish iş, hmm. ishlatishi kerak san ularga nima beryapsan masalan man avloni qurganimda man ularga onlayn do'konni yaratish platformasini berdim lekin man ularga sotmayman yoki mani skladim yo'q yoki man ularni yetkazib berish sistemasini qurib bermaganman yoki man ularni оплата qabul qiladigan sistema qurmaganman a bu yerda uzim keldi o'zim aytdi ka san rasmga olishni ham o'rganman or or man sani o'zim rasmga olib beraman o'zim platformamda joylashtiraman o'zim yetkazib beraman sen просто pulini olasan san menga kerak bo'lgan narsa tovar dedi manda xuddi shunaqa muammo bilan duch kelganman chunki bizada imkoniyat bo'lmagan unaqa imkoniyat ham bo'lmagan uncha mablag' ham bo'lmagan resurslar bo'lmagan biza loyihani o'sha bozorga olib chiqqanimizda birinchi uch oyni o'zida ikki yarim mingtaga yaqin shu sotuvchilar bizga kirish boshlagan o'zini tovarini sotaman deb lekin u tovarni olmagan nimaga o'zi bizani asosiy o'sha qiymatimiz odamlarga beradigan yoki sotuvchilarga beradigan qiymatimiz masalan o'zing ko'pincha uh, instagramda biron narsani ko'rib qolsang sotib olaman deysanku no? shu sotib olaman deb kechqurun o'zi oddiy odam kunduz kuni biror narsaga qiziqmaydi narsa sotib olaman deb kechqurun sotib oladi да odatiy san kechki payt uyda -ot o'tirganingda nimadir internetda qarab o'tirganingda yoki masalan hojatxonaga kirding o'tirib -instagram san instagramni qarab qanaqadir reklama ko'rding shu narsani sotab olaman degan paytingda san yozasan to'g'rimi direct messagega i u odam senga javob bermaydi i endi sanga an chiqadi shu bilan да endi man sanga savol beraman ertasi kuni даже u sanga javob bersa qanaqa foiz ularda imkoniyat borki o'sha anaqada bozorda yoki sha sotuvchida sanga shu narsani sotish ellikdan kam bo'lsa kerak yo'q o'ndan kam o'ndan kam o'shani hisobiga bizada o'sha eng katta berayotgan qiymatimiz edi чтобы instagramdan kelayotgan mijozlarni o'sha potensial mijozlar deymiz shularni o'z saytiga o'tkazib turib o'sha yerda sotish boshlasin deb lekin bizada eng katta muammolardan bittasi shu birinchi mijoz jalb qilish ikkinchisi bu to'g'ri rasmlarga olish yuklash sistema bilan ishlash bu juda qiyin и biza bildikki bu loyihamiz hali bu bozorga ancha voqlik kirib qoldi aytgancha muvaffaqiyatga uchray olmagan startaplar haqida uh, muvaffaqiyatga uchramagan startaplarni orasida qanaqadir umumiy xususiyatlar bormi uh, ko'pincha bor birinchisi qilayotgan loyiha o'sha uh, aytyapman qiymati yo'q kliyent uh, yo. hmm. uchun juda katta qiymati yo'q odamlarga beradigan qanaqadir qadriyati yo'q dа chunki har doim masalan startap bilan gaplashganingda savol berasan uh, o'zi angliz tilida bu ikkita deydi birinchisi uh, ikki xil produkt bor deyishadi Uh, problem solvin anaqa problem... produktlar bor ikkinchisi mm. hozir man tushuntirib beraman nimaligini Pro... muammoni hal qilib beradigan muammoni hal qilib beradigan loyihalar bor ikkinchisi nice to have products bor mm. bor bo'lsa yaxshi bo'lardi <laughs> bor bo'lsa yaxshi yo'q bo'lsa ham unaqa katta uh -huh. anaqa senga o'ynamaydi zarari ham uh -huh. yo'q anaqasi ham yo'q и ko'pincha loyihalar qilinayotganda shu nice to have qirishadi chunki mm. muammoni o'rganish juda qiyin yoki muammoni mm. bor bo'lsa biza shu muammoni hal qilamiz deb aytadiyu lekin u muammo haqiqatdan yo'q bozorda lekin o'sha mijozga kelib turib shu muammoing bormi desa u muammo ha bo'lsa kerak u muammoni qanaqa qilib tasdiqlasa bo'ladi agar man san kelib turib biron muammongni bilsam agar masalan aytaylik moliyaviy sanda muammo bor shu muammoingni kelib turib man hal qilib beraman hozir menga pul to'laysanmi desang san agar sanga bu juda bir muhim bir muammo bo'lsa hozir pulingni olamande man tasdiqlayman haqiqatdan shu muammo bor ekan deb a bizla nima qilamiz biza birinchi mijozlar bilan hammasi bilan gaplashamizda bizda shunaqa loyiha qilyapmiz senda shunaqa muammo bormi deymiz ular ha bor bor <laughs> san qilaver keyin esam bo'lib voy zo'r dahshat endi niyatlar <laughs> manaqa oshib ketaveradi san hozir dahshat endi bir loyiha qilaman hamma ishlatishni boshlaydi chunki uydagilaringga ko'rsatasan ular u mazza deisi molades deyisadi malades o'g'lim bolalaringga ko'rsatasan yoki o'rtoqlaringni ko'rsatasan hamma sang молодец deydi lekin bozorga chiqishing bilan shunday shapaloq qolasan ishlatmaydi nimaga bilasanmi chunki sen borasan o'sha anaqa mijozlarga man sandan so'ragan edim u hozir sotib olgin desa aytadiki hozir pulim yo'qda deydi chunki u muammo haqiqatdan ham unga muhim bo'lmagan o'shanga juda muhim agar startap qilayotgan bo'lsang san har doim savol berishing kerak shu muammoni hal qilmasan u nima qilyapti yoki yiliga nechi pul pul ketkazyapti shu muammo bo'lgani uchun agar u muammoni hozir hal qilmayotgan bo'lsa ana bu senga bir juda katta bir imkoniyat shu muammoni hal qilib ber mm -hmm. qanaqa qilib aniqlab olish mana qara mijozda masalan muammosi borda mm -hmm. lekin o'zi ham bilmayapti shu muammo borligini ha agar mana shunaqa loyiha qilsang bo'ldi ishlataman deydida keyin olmaydi boshqa taraflama qanaqadir juda yam katta og'riq yetkazayotgan zarar yetkazayotgan boshqa muammosi borda o'shanga yechim topsang yuz foiz startap servisingni ishlatadi deylik a mana startaper sifatida mana shu muammolarni ko'ryotgan paytingdad mana bunaqa muammosi bor bunaqa muammosi bor deyotganingda qanaqa qilib aynan mana shu judayam muhim va katta zarar yetkazayotgan muammoni aniqlab olish topib olish mumkin o'shanga qarang ikkita tip startap loyiha bor bu birinchisi aytamiz ommaviy bozorga chiqadigan loyihalar bu kichkina bir loyihalar o'rtacha masalan ularni narxi yigirma dollar o'ttiz dollar bo'lishi mumkin oyiga ular unaqa katta emas ular juda kichkina ularni san rivojlantirishing yigirma dollar dedingmi ha yigirma dollar nimasi turadi oyiga masalan qanaqadir loyihani ishlatish uchun masalan yandeks ha ishlatish uchun ishlatish uchun podpiska podpiskasi o'sha s deymizkompaniyai yigirma ol o musor bu o'sha ommaviy bozorga chiqadigan loyihalari narxi o'sha narxi deganda o'sha subscription yigirma o'ttiz dollar o'n besh dollar bo'lishi mumkin и san o'zingga savol berasan hop shuncha muammoga kelgan nechta bir mijoz bor deysan u btc bo'lishi mumkin btb bo'lishi mumkin mingta e, ikki mingta i san o'zingga savol berasan mana hozir shu ikki mingta anaqani mijozni man bir yilda o'zim jalb qilaomam qilolmaymanmi deysan u sanga по сути instagram ochish kerak emas boshqa narsa qilish kerak emas nimaga man masalan nah, har uh, doim aytaman enterpriz deymiz enterprise, enterprise bu juda katta korporatsiyalarga mo'ljallangan it loyihalar mm -hmm. ularni orqasida yuz dollar -or to'rmaydi ellik dollar turmaydi ularni o'rtasida minimum ming min, dollardan oyiga tasavvur mm -hmm, mm -hmm. qilgin masalan bitta loyihaga kiryapsan yoki bir mijoz olding ular sanga oyiga o'n un ming o'n besh ming dollar to'layapti it mahsuloting uchun it mahsuloting uchun mm -hmm. uh, bu qanaqadir dolbazar bir muammo bo'lishi kerakki что san uni hal qilib berolsan uga dolzarb bu masalan mana bilishim bo'yicha shaharda kameralar turadiku mm -hmm. yo'lni boshqarib turadigan kameralar shtraflarni yozib beradigan kameralar uh, ularni ham adashmasam mana o'rnatib qo'yishdi kameralarni shu bilan ish bitmas ekan mana shu kameralarni softini ya'ni dasturini ishlatish uchun ham podpiska bor ekan ha shunaqa man и u ham o'sha o'n ming o'n besh ming turar ekan adashmasam yoki undan ham qimmat yo'q ular masalan donasini besh dollar o'n dollardan sotish mumkin donasini ya'ni bitta kamera uchun uchun ular общий sotmaydi chunki ular har xil bir biznes modellar bor masalan hamma har xil ishlatadi Lekin masalan minimum deganda ishlatsing uchun mingta kerak kamera mingtani kamerani mm -hmm. min kameran o'n dollardan qo'ysang bu o'n ming dollar oyga tushib turadigan joy Mhm. Mm lekin bu boshqa tip biznes Mhm. Mm a, uh, okay ho'p uh, savolimga javob bermading mana hop kompaniyalar uchun muhim bo'lgan muammoni qanaqa qilib aniqlash mumkin kompaniyada yoki ishlash kerak aha uh -huh. yoki shu sohadan bo'lish kerak aha uh -huh. yoki o'zi bilan borib gaplashish kerak A... Mm -hmm. uh, yana yeah, yeah, to'g'ri kelmayaptimi bu uh, yo'q yo'q to'g'ri kelyapti keyingiv qanaqa qilib anaqa to'latirish mumkin deyapsana masalan aytyapsanki ular aytyapti muammo bor deb lekin ular keyinib qilib bo'lganindan keyin sot olmayapi to'g'rimi keyin mana masalan masalasida aytamiz mana bu hozir biza investitsiya qilgan pon loyihasi qanaqa qilib qilishgan qanaqa qilib boshlagan bilasanmi shu prosto bir anaqa sayt qilishdi shunaqa muamolarni hal -hmm. qilamiz uh, deb и har xil odamlarga prosta chiqverishgan shu muammo bormi yo'qmi deb и bir payt amerikadagi o'sha sho ochilgan bir internet do'kon rahbari ko'rib qolgan u qiziq bo'lgan u unga telefon qilib turib nima qilyapsan desa biz shunaqa narsa qilyapmiz и o'zi sanda narsa og'rig'ing bormi desa aytganki eng katta og'riqlarimdan bittasi degan u aytkanki хорошо biza qilib beramiz senga uch oy vaqtimizdan oladida qilib berishimiz uchun u aytganki bo'pti nechi pul pul kerak ming dollar bo'ldi hozir o'tqaziyuoraman o'sha kunni o'zida prosta shotiga ming dollar o'tkazib yubordi i bu keyin xuddi shunaqa qilib boshqa loyihalarga yoki mijozlarga chiqqandan keyin qayera qarasanki hammada shunaqa muammo bor bu bozor chunki birinchi san muammoni aniqlading to'g'rimi keyin san so'raysanki bunaqa muammosi bor kompaniyalarni soni nechta shu kompaniyalarga men hammasiga sotsam yiliga yuz million dollar oborot qil olaymanmi deb savol berasan chunki agar san yiliga yuz million dollar Uh, sotuv qilsang mm -hmm, mm -hmm. uh, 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 bu keyin san yunikorn bo'lasan tushunyapsani так bu ikkinchi bosqichi hozir hozir так buni so'radim л реально все esladim aha hozir uh, davom etadigan joyi bormi yo'q man o'sha ikkinchi bosqicha mm -hmm. masalan san birinchi boshlading muammoni hal qilding muammo bor ekan keyin buni sotib ko'rding undan keyin ikkinchi savol beradigani bu bozor kattami yomon ko'pincha agar bizani o'rtacha it mutaxassislar bilan gaplashsang ular senga nima aytadi biz loyiha qilyapmiz o'zbekiston uchun bo'ldi man eshitguvdim masalan mani jmatdan o'qituvchim bor ular stolik uz chiqarganlarda asoschisi и stolik uz o'xshamagandan keyin shunaqa xulosaga kelganlarki dostаvka ya'ni ovqatni yetkazib berish xizmatining bozori kichkina ya'ni mana yande ha shu ekspress yigirma to'rt yandekslarni ko'rganlarida a haligacha ham unaqa katta pul topishmayapti shekilli deb degan xulosaga keladilar yo'q q unaqa xulosaga kelishlari kerak emas chunki sen yandeks bilmaysan qancha pul qilayotganini demak bozorni klient topganingdan keyin bozorni kattaligini aniqlash kerak miqyosini aniqlash kerak shunaqa xuddi shunaqa kliyentlardan nechta bor agar masalan shu segmentda nechta klient bor agar yuzta bo'lsa ho'p yuztasidan man besh ming dollar yiliga oldim deylik bu maksimum deganda man besh yuz ming dollar ishlaymanmi i san yana savol beryapsan man besh yuz ming dollar mandan anaqa qoniqtiradimi yo'qmi qilayotgan mehnatimga yarasha ada qilayotgan mehnatimga yarasha chunki biza mana o'zimizni mansurdan so'ragan biza o'tgan yili qozog'istonda bo'lganimizda birinchi bo'lib turib so'rashganda o'zi o'sha it loyihanni klientlarga mijozlarga necha puldan sotyapsan desam man yigirma dollardan deganimdan keyin o'sha bizani astanadagi google for startupsdagi mentorimiz undan ko'ra ko'chaga borib chiqib ishlagin degan aytgancha mana shuninar so'ramoqchi edim qozog'istonda google startups loyihasida o'qib kelgansan ya'ni stajirovka praktika o'tib kelgansan praktika emas loyiha bilan borganman biza ishtirok etganmiz o'zbekistonda avalshop loyihasi bilan o'sha yoqqa borgansan google startups loyihasi sizlarni startapni to'g'ri or yuritishga o'rgatgan bu akseleratsiya da dasturi deyiladi mm xuddi -hmm. shunaqa narsani biza hozir o'zbekistonda qilyapmiz okay bu akseleratsiya dasturi shu startaplarni endi mana hayotga keldi tug'ildi birinchi mijozi bor loyihasi уже bir qanaqadir технический produkti bor bular endi tushunmayapti nima qiling дальше deyapti qanaqa qib man investitsiya jalb qilishim kerak desa mana bu akseleratsiya dasturi keyin bular bu yoqqa заявка topshiradi заявкаa agar iskandar o'tirib qarab tursa yoqdi yoqmadi deb keyin bittasi yoqib qolsa keyin aytadiki ha bo'pti keyin ishlaymiz deydi keyin man xuddi shunaqa qilib turib yonimda o'n beshta yigirmata bir tadbirkorlarni yig'ilarida ular bilan akseleratsiya dasturini olib boramiz mana shu google startups loyihasida o'rgangan asosiy bilimlaring qanaqa bo'lgan mana по факту qisqa qisqa aytib o'tib тезисно o'tibtin тезисni birinchi o'tadigan narsa sotish sotish narxi yo'q narxi hech qachon mavjud emas hech narsa narxi yo'q hammasi qiymatga bog'liq masalan man sanga agar muammo yuz ming dollarlik muammoni hal qilib berayotgan bo'lsam man agar man besh yuz dollarlik hal qilib beraman desam bu juda teng emasda tushunyapsanmi chunki bu oldi sotdida ham to'g'ri kelmaydi o'shanga <muchangy> narxi yo'q hech narsani narxi yo'q qancha man sanga qiymat bersam shuncha man sandan pul olishga uh, haqqim mm bor -hmm. o'rtacha deganda yigirma foizgacha mm -hmm. demak uh, bu, bu yerda sotadigan mahsulotingni qanaqadir uh, fiksация qilingan narxi bo'lmaydi qaysi muammoni hal qilib bersang va ana o'sha muammo necha pul tursa shuncha pul olishing kerak to'g'rimi u mijoz bilan gaplashayotganingda ha qara o'zi sotuvni to'rtta asosiy qismi bor birinchisi qanaqa qiymat beryapsan qanaqa muammosi borki o'sha nima qiymat beryapsan o'sha qiymating har doim pul bilan o'lchanadi u yoki o'sha korxonani pulini ekonom qilib berish kerak yoki ularni pulini oshirib berish kerak to'g'rimi agar man sanga yuz ming dollar oyiga yoki yiliga ko'paytirib bersam sani <coughs> pulingni man sandan yigirma dollar o'ttiz dollar so'ramayman bu narsaga <coughs> to'g'ri man sandan so'rayman qara mani loyiham оказывается sanga o'rtacha yiliga yuz ming dollar ekonom qilib berar ekan endi san o'zing manga ayt san shuncha pulda manga qanchasini bera olasan gaplashilinadi bu sotuv yo'q bo'lyapti chunki eng zo'r sotuv когда san вообще sotmaysan o'zingni loi san, san faqat mijoz bilan gaplashasan nima muammosi bor keyin mana shuni hal qilib ber qolay shu muammoyingni keyin o'zing xulosa keyin o'tirib hisoblaganingdan keyin aytasan baraka topib ko'r man sanga shu muammongni hal qilib beaman mana buncha pul ber mana buncha pul bo'lar deb yo mm. man даже pul ber demayman hozir man har doim so'ranglar o'zinglardan deyman chunki odamchi shunaqangi psixologiya tarafdan uh, zo'r rivojlanganki <laughs> ko'nglingizdan chiqarib beradi <laughs> deysiz yo' yo'q u yoda boshqacha bo'ladi <laughs> masalan uh, aytaylik hozir o'zing hayolingga kelgan protsentni aytgin masalan man sanga yiliga uh, yuz ming dollar anaqa ekonoq beraman nechi foizini menga bergan bo'larding yigirma foiz o'zi o'rtacha o'n bo'ladi orta ya <laughs> orta mm -hmm. mm -hmm. a mo odamlar bo'lsa o'rtacha ha man yax ekanman o'zi o'rtacha o'n foiz lekin man aytaman yigirma foizgacha bemalol olish mumkin deb aytaman chunki u hamma taraflama to'g'ri keladi qolgan to'rtta tor tor bosqich deyotganding qolganlari birinchisi bu shu qiymat ikkinchisi bu san gaplashayotgan odaming lp deymiz yoki maker deymiz mm -hmm. bu kim u bu direktor hamma narsani o'sha hal qiladigan hal qiladigan odam hka вот o'sha ha o'sha bilan gaplashishing kerak san o'rtacha menejer bilan kelib turib bizani loyihamiz yuz mingga dollarga sotib ol mana sanga коммерческий предложение deb o'tirsang hech qachon san sotmaysan u chunki yetqazgunicha yoki yetkazadimi yo'qmi u yetqazmaydi chunki bilasan niga yetqazmaydi chunki qoladi interesi emas i bo'yida bo'lib qolai shunaqa qanaqa qilib interesi bo'lishi kerak to'g'i agar o'rtacha menejer bo'lsa uni interesida sani korxonang nechi pulga s unga sotasan qiziq emas unga kerak bo'lgan narsasi ertaga u shefidan kalta yeyish kerak emas bilmasdan boshqani bitta odam olib kelib qo'yganiga ikkinchisi ertaga o'zi karyerasi bo'yicha rivojlanishi kerak uchinchisi qanaqadir uni hozir qilayotgan ishini yengillashtirib berishing kerak agar man menejer kelib turib san yana ko'proq ish qilasan man lekin shefingga uh, ko'proq pul olib kelib beraman desa ikki umr bu odam sanga yordam bermaydi чтобы shefga olib chiqdi ko'rsatish <inaudible> <scor. inaudible> uchun startuplarni taqdim qilayotganingda yoki masalan qaysidir mahsulotni kimgadir sotish maqsadida odamlar bilan gaplashayotganingda mana shu seolar bilan hal qiladigan odamlar bilan har doim ham gaplashib olish imkoniyati bo'lmaydiku ular uh, bilan uchrashib olib gaplashib olish uchun nimalar qilish kerak o'shanga mm -hmm. bu yoqda ikki xil turi bor masalan mm o'shanga aytganimdek ikki xil ommaviy loyihalar bor san ularni marketing mm orqali primoy -hmm. masalan mm o'sha xalq qiladigan odamlar bilan gaplashasan chunki ular kichkina bizneslar egalari o'rtacha o'nta o'n beshtasi anaqasi ishchisi bo'lishi mumkin lekin -hmm. ko'pincha direktor bilan gaplashasan ularga yetish yetib borish osonroq agar korporatsiyalarga katta kompaniyalarga degan bo'lsak u yoqda juda bir katta iyerarxiya tuziladi chunki u yerda uch xil tur odam bo'lishi mumkin bu yoqda hal qiluvchi bor o'rta turadigan o'rta o'rtakashing bo'ladi menejer undan tashqari uni ishlatadigan odam bor o'shani hisobiga san har bir gaplashayotganingda tushunishing kerak kim bu odam agar kim bu odam deb savol bergan ekan nima xohlayapti desa o'sha xohlayotgan narsasini tushunib olasan и har safar gaplashib bo'lganingdan keyin uchinchi bu pravilasi deadliyne bilan ishlashni o'rganish deadliyn bu keyingi masalan man san bilan hozir o'tirdim и aytamanki hop oh, давай endi kelayli mm nima -hmm. qildik keyingi hafta uchrashamiz mana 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 narsani qilamiz qilamizd yoki o'sha hal qiladigan odam bilan gaplashaylik prezentatsiya qilib beramiz shunaqa Shonok, shunaqa deb dedlayn bilan keyingi joyga aylantiravrman bu oddiy o'sha srm bilan ishlash uslubi ha gaplasharmiz demaysizlarda dedlayn bilan ishlasanglar struktura paydo bo'ladida to'g'rimi keyingi safar uchrashish uchun ham hamma o'z vaqtini mo'ljal qilib qo'yadi shunaqa chunki o'zbekistonda o'zi bu narsa juda qiyin chunki aytadi xudo xohlasa deyishadi yoki ertaga ertanni deyishadida lekin to'g'ri javob berishmaydi o'shandan keyin sotish ham qiyin bo'ladi o'shani hisobiga juda katta hammaga o'sha aytaman masalan o'tirgandan keyin baribir ham follow up deymiz o'sha har bir встречаdan uh, keyin o'sha o'tirib gaplashasan mm -hmm. keyingi bosqichga nima qilamiz nima mm -hmm. qilamiz keyin eng oxirgi o'sha eng muhim bo'lgan narsa byudjetingiz bo'lsi bormi degan savolga javob beradi san yuz ming dollarga <laughs> loyiha sotmoqchisanda unga oyiga to'lash uni o'n dollari ham yo'q конечно smisli yo'q u odamga sotib o'tirish san yerda bir hafta ikki haftagina vaqtingni ketkazolsan shu odamni yeydirasan ichishtirasan massajga olib borasan qarasang na uyoqda na bu yoqda bir qanaqadir i yo'q rezultati yo'q pul qarasang чте то massajga olib boryapti е то ha mayli borib gaplashib o'tiraman deydid ha u aytadiki ertaga keladi shefim uchib ketgan edi yo'q aka man direktor emasman o'zi deydi endi eng qiziqarli narsa mana shu hamma unga ketqazgan расходini olasanda buni acquisition kastomer deyiladi shu bir mijozni olib kelish uchun san nechi pul pul ketkazding agar san shu bitta mijozingni olib kelish uchun uch yuz dollar ketkazib turib undan keyin oyiga ming dollar uch yuz dollar yoki besh yuz dollardan ko'proq pul ishlab topsang bu juda zo'r narsa o'shanga mana bu sap degan loyihalar bor eshitgan bo'lsang sap bu dunyodagi eng katta bir sistema katta korxonalar ishlatiladi u yerda o'rtacha chek masalan yiliga yoki bir bitta implementatsiya qilib berishni o'zi bir million dollardan boshlanadi endi bundoq olib qarasang bu faqat iyti loyiha uni qirg'izish yoki sotish u bir million dollar qayerga ishlatiladi odamni olib kelish uchunmi yo'q sotib olasan texnologiyani ha texnologiyani sotib olasan aha o'sha har xillari bor o'sha subscription based bor ha bo'ldi bo'ldi one time cümle. fee bor masalan o'sha sotib olding deylik bir million dollarga endi конечно sotuv menejeri yonida aytishadi masalan o'n besh ming dollaring bordi yigirma ming dollar budjeting bordi balki mm -hmm. yuz ming dollargacha ham bo'lardi biz mm -hmm. bilmaymiz endi shu yuz ming dollar ichida u hamma insonlar ko'rib chiqadi bu loyiha bo'yicha uni bu yoqqa olib boradi buni bu yoqqa olib boradi yediradi ichiradi bu biznes shunaqa ishlaydida demak de to'g'rimi ya'ni mijozni loyihangga qiziqtirib uni oxirigacha lit sifatida sotib oladigan darajagacha dara dara olib chiqishing uchun yeb ichirib aylantirib yurishing kerak yo'q yeah, endi qanaqa biznes agar masalan o'rta bir magazinni rahbarini olib borib yeb ichishtirmaysan chunki kichkina yo'q tushundim ha katta kompanialarb agar bu juda katta rahbar bo'lsa chunki baribir hamma sotuvlar ofisda bo'lmaydi ofis eshigida bo'lmaydi yoki saunada bo'ladi saunada bo'ladi restoranda bo'ladi to'rtinchi bosqich nima to'rtinchi bosqich deadliyne bilan ishlashni o'rganding byudjet a haligi byudjeti bormi yo'qmi aniqlash to'g'ri masalan ertaga magaziniga kimdir kelsa san so'raysanmi o'zi nechi pul ishlatmoqchi edingiz хотя <laughs> unaqa so'rash kerak masa ho'p nega byudjet to'rtinchi bosqich ya'ni o'zi uh, shu startup mahsulotingni sotishdan oldin uh, aynan puli bor odamlar bilan vaqt ketkazib gaplashish kerak emasmi o hmm. aan puli bor <laughs> yo'qligini bilasan uni ho'p uni mana shunaqa sezib olish kerakku ya'ni mana bu mana buda pul bor bo'lsa kerak bunda yo'q shunaqa o'z sezib san gadalka emassan qayerdan sezib olasan yo'q ho'p odam tanlaysanku baribir odam tanlamaysan san kompaniyalar bilan yoki b btsg ishlaysan san manga prosta masalani qilib aytib bergin man sanga aytib beraman qanaqa byudjetini hisoblash kerakligini ho'p o'zing o'zing misol keltirgin san manga ayt qaysi biznes model bo'yicha b b c btuc b katta birinchidan odamlar tushunib olishi uchun b bt b bilan b btuc ni farqini tushuntiraman хорошо c qachon sani startaping o'sha jismoniy shaxslarga o'zini loyihasini sotadi bu masalan kı, masalan ekspros sigmator yandex yeda yandexs muzika apple music netflix kinopoisk va hokalom bor hammasi ular jismoniy shaxslar bilan ishlashadi okay bi to b bznes biznes to biznes qanaqa bu masalan masalan o'zbekistondagi tasvision degan loyihani bilasanmi nazorat tizimimi u ham nazorat tizimidan bittasi ular masalan magazinlarga ulangan video kameralar asosida kim kiryopti kim chiqyopti nechi yosh и hammasini tahlilni qiladi bugunni o'zida reklama qilib ketaman hozir bugunni o'zida texnoplov uchun katta og'a vipuskini oldik u ularni raqobatchisi ha e, ozuda... uh, ularni raqobatchisi ai group uh, katta og'a vipuskni oldik u yerda masalan mana shu google tizimlari umuman qanday qilib e, texnologiyalar yordamida e, organizatsiyalar kompaniyalar va davlatlar bizni nazorat qilishadi shu haqida vipusk bo'ldi havolani qoldirib ketamiz agar e, chiqqan bo'lsa u paytgacha va ai group sponsor ularda ham mana shunaqa e, ular it mahsulot sotishadi o'sha it mahsulot yordamida e, magazinga kirgan mijoz nechi yosh jinsi nimani sotib oldi masalan ishchi joyida o'tiribdimi o'tirmagan bo'lsa qanchadan beri o'tirmayapti zavodda odamlar kaska kiyib yuribdimi shunaqa narsalar xuddi shunaqa narsa mana bu mana shu masalada san bilishing mumkin bu b b biznes yoki masalan b g ham bor bu когда sani startup loyihang davlat tashkilotlari bilan ishlaydi bu b g biznes modeli masalan metroga nimadir shaxs aniqlaydigan yoki masalan ko'chada turgan o'sha kameralarni it loyihasi bu btg mm hisoblanadi -hmm, mm -hmm, tushunarli mm -hmm, mm -hmm. san davlatlarosida ishlaysan u loyihabian ho'p endi uh, okay osonrog'idan boshlaymiz uh, b c hop uh, masalan san ho'p btcdan misol keltir byudjetini bilish uchun ha btcda bilmaysan b btcda san o'rtacha raqobatlarni qanaqa narx qo'yayotganiga qarab turib shu loyihangni qilasan lekin u yoqda juda bir katta muammoni topish qiyin chunki bu mass market deyiladi o'sha ommaviy bozorga ishlab chiqariladigan loyihalar ularni u loyihani rivojlantirish uchun juda ko'p pul tikishing kerak marketingga o'shanga agar manga plagan play kelsa masalan man bitta loyihaman desa man har doim qarshiman bunaqa loyihala chunki nimaga deyman o'zi hamma o'rta osiyodagi startuplarni bitta muammosi pul muammosi chunki ko'plarni puli yo'q u pul bo'lishi uchun yoki san birinchi katta kompaniyalar bilan katta cheklarga ishlaysan qanaqadir bir biznes model qilib turib pul ishlab topganingdan keyin uni qanaqadir exit qilasan o'sha ekzit bu sotib yuborganilarda o'zinglarni katta ulushinglardan pul ishlagan paytlardan keyin b btc loyiha qilishinglar mumkin mana b cni mijozlar <manyans> va <manyans> taklif qiladigan odamlar topishi osonroqda qanaqadir mani qarasha btb bt btsda chunki chunki pul tiksing topiladi pul tiksing topiladi masalan marketing instagramlarda reklama berasan odamlar nima qilayotganingni ko'radi qiziqib qolsa darrov <coughs> xizmatingni ishlatishni boshlaydida btbda mana kompaniyaga sob <coughs> rahmat kompaniyada kompaniyaga masalan mahsulotingni sotishing kerakda b uchun mana masalan bilbordlarda reklama berishayotgandi instagramda reklama berishganda hayron bo'lamanda voy reklamaga shuncha pul tikishdi hattoki men ko'ryapman uni ya'ni unaqa e, iti ma mahsulot sotib oladigan odam emas hattoki man uni ko'ryapman nahotki ular e, reklamaga shuncha pul tikib b btobni orasida bizneslarni orasida mijoz topib olmoqchi Qanaqas, qanaqasiga b btbda klient topiladi o'zi buni nа самом деле juda yomon bir marketing xod deyiladi b bu narsa kerak emas chunki btb boshqa kanallar ishlatiladi shu o'sha nega unaqa ishlatishyapi deganda man ham bu yomon usul ekanligini tushunaman billbordlarni ishlatish chunki juda qimmatga tushadi har ha, ha. bittada ha. anaqa chunki yigirma besh million o'ttiz millionga san sotib olasan e, bilbоdi bir reklamani lekinnaa orasida nechta odam keladi qanaqa b qilib b qanaqa qilib mijozini topa oladi qara zo'r bitta o'sha bizda hozir fenomen bor man starupa hammasi bilan shu narsani qilamiz agar masalan sanda b senda btbda hali mijozlaring yo'q to'g'rimi san endi boshlading birinchi bo'l qiladigan narsang hammasini qo'ling bilan ko'chada ko'rgan korxonalarga telefon qilasan internetdan qidirasan shunaqa korxonalarni telefon qilib turib sotib ko'rishga harakat qiliverasan muammosi bormi sotdingmi zo'r и ketdi mana telefon qilganingda ham direktorga tushmaysan просta anaqa o'rta menejerga tushasanda uni hali direktorgacha olib borish kerak endi qanaqa kompaniya agar juda katta biznes bo'ladigan bo'lsa masalan shunaqa bir texnologiyalar bor aytadiki man faqat banklar bilan ishlayman deydi u nechta bank yigirmata bank bo'ldi uni faqat qiladigan ishi shu yigirmata bankka qanaqa kirib olishni o'ylaydi bo'ldi lekin har bitta bankka kirgandan keyin yigirma ming o'ttiz ming dollar oyiga просто tdgan joy bo'ladi bu ikki xil har xil narsa agar san mijozingni kimligini bilmasang bu juda qiyin narsa o'shanga mijozni birinchi tanlab olish kerak kim u mijoz u nima bilan yashaydi nima muammosi bor и shu muammosini bori bo'lgandan keyin san birinchi shu muammosini tasdiqlash uchun borasan har xil odamlar bilan gaplashasan korxonalar bilan gaplashasan birinchi bittasiga sotasan keyin o'ntasiga sotasan и eng zo'r narsasi o'sha yuztagacha sotish deyman birinchi shu yuztagacha sotish deyman chunki yuztagao yuzta sotib bo'lganingdan keyin yuz kays degan narsani bilasan nimaligini yo'q yuz keys bu uh, bu tahlil deymiz shu bir anaqa mijoz tahlili deymiz mm -hmm. mucaz mijozni ishlat mana mijozga borganimda nima muammolari bor edi ishlatgan ishlatishdan oldin qanaqa показательlari bor edi qanaqa o'sha uh, uh, sotuvimi yoki nimadir har xil uh, o'sha o'ziga kerak bo'lgan uh, kpi kpii metriks oshan uh, metiksdymiz uh, hamma o'sha uh, kerak bo'lgan ko'rsatkichlar ko'rsatkichlarni hammasini hisoblaysan и mm -hmm. e, ishlatb bizani produktimizdan ishlatgandan keyin shuncha narsaga o'zgardi mm. ha ah, sanda statistika paydo bo'ladi yuzta yuztasini mm -hmm. qilib bo'lganingdan keyin keyin hammasini o'rtaga e qo'yasanda taqqoslash boshlaysan и mm -hmm. eng вот e, это o'zi degan produktn bor bu poнятие mana bozorga produkt tushdi ana zo'r kirishdi bozorga kiriib ketdi kirishib ketdi dganda product market fit deydi shu product market fitiani qanaqi opadi deganinda именно shu tahlil qilishni boshlaganingda agar yuzta klienting bo'ldi mijozing bo'ldi o'tirib hammasini qilganingdan keyin bir zo'r narsa topishing mumkin и har doim shunaqa bo'ladi o'ylama что u yerda qanaqadir har xil narsa bo'lib chiqishi mumkin o'ndan yettitasida bir xil muammo uchrashshni boshlaydi hammasi bir xil muammo ularni bitta joyga yig'adigan bo'ladi ularni o'rtasida o'sha o'shasey 'shu muammoga urasan endi qaran undan tashqari kliyentni o'sha mijozni turi u qanaqa korxona bo'lsa bilasanki оказывается bu hamma o'sha yuz foizidan oltmish foizi o'rtacha segmentdagi magazin bitta tochkali ular ko'p tochkali emas bitta tochkali magazinlar keyin ikkinchi bu signal uchinchi signaling aytadiki bular o'rtacha magazinlarni tovar aboroti deydi yuz million ikki yuz million oyiga deydi i mm shularga -hmm. e, berayotgan qiymating juda ko'p bo'ladi o'shalarni hammasini o'tirib analiz qilib ko'rsang buni abc analiz deydi o'sha anaqa mijozlarni turi bo'yicha ularniki hammasini tahlilini qilib chiqqaningdan keyin sanda o'sha biz aytamiz uh, kommunikatsion strategiya marketing o'sha narsa paydo bo'ladi marketing kommunikatsion strategiya o'sha qanaqa qilib mana i e, xuddi shunaqa klient bu sani o'sha icp deydi ideal customer profile deydi bu sani mijozingni ideal aha endi sen bilding bu o'rtacha manaqa magazin manaqa mana bunaqa kamchiliklar bor mana bunaqa muammolar bor unga qo'ng'iroq qilganimda srazu mana shu muammolarga muammolariga uraman baraka topib endi undan keyin sani задач qancha shuncha magazin bor и hammasini списка qilib turib просто telefon qilib yopishni boshlaysan i o'sha paytda agar ko'rgan bo'lsang hamma anaqa ko'rsatkichlar bo'ladida startuplarni unaqa sekin sekin keladi keyin bi payt tepaga uchib ketib qoladi a o'zi shu product market fit fitdi eng anaqasi asosiy eng shirin payti shu yerdada yuz keysdan o'tgan payti mana yuz keysni tushundinga lekin o'sha undan tashqari sani mijozlarning soni faqat o'zbekistonda emasda masalan o'rta osiyoda bo'lishi mumkin yevropa aqshda bo'lishi mumkin mena davlatlarda bo'lishi mumkin и agar hamma yoqda endi tasavvur qil hamma yoqda shunaqa kliyentlaring bor sen mm -hmm. yuzta yuz keysni qilding mm -hmm. topding mm -hmm. bildingki anaqa asosan hammasini bitta muammo xalqi anaqa объединяt qilyapti и san списк bilding и e, просто investorga borib aytyapsan baraka topb ko'r shu har bitta klientni olib kelishim uchun man yigirma dollar yuz dollar ikki yuz dollardan ketkazyapma manga bir million dollar kerak чтоb man bittani o'zida yana besh yuzta ikki yuzta mingta klиент olib kelishim uchun investorni убеdit qila olasanmi ha uh, nima uh. ko'ndira olaman nimaga ko'ndira olasan bilasanmi chunki chunki tasdiqlaydi dalolat bor dalolat bor yeah. chunki san aytyapsanki mana sotdim deyapsan mm. shunaqa uh, хотя unaqa katta sotuvlaring bo'lmasiu bol база данных paydo bo'ladi shundoq xarita paydo bo'ladi xaritada de... kompaniyalarni kamchiliklari kuchli taraflari va muammolari ko'rinib turadi bo'li bu internetdan topilmaydigan narsa va ana shunga qarab mana shu sxema bo'yicha ishlasakg там sakson yetmish foiz kompaniyalarni mijoz qilib o deysanda и dalolat berasan shu argument berasan chunki sani mijozlaring qiymat olyaptiu qiymat olgan u kayfligi bilasanmi faqat san uchun emas u sani qo'lingda ishlaydigan sotuvchilaring uchun ham mm -hmm. ular sotuvchini sizlar ishga olasanda i u ham sotishni bilmaydi san ham sotishni bilmaysan и unga aytyopsan soat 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 u borib shunaqa desa ham bo'ladi и u boradida глотkasiga tiqishgi harakat qiladi kiydirishn xohlaydi ertangi hayotda ko'rsatib unga shunaqa yashaysan unaqa bunaqa deb og'ziga glotkasiga tiqishni boshlayveradi u mijoz hech qachon boshqa shu anaqa korxonaga kelib ish loyihasini yoki produktini ishlataman deb o'ylab o'tirmaydi mm -hmm. bu eng xunukq narsa o'shanga man tiqishtirish o'shanga man har doim qarshiman o'shanga man sanga aytganimdagi xulosaga keladigan bo'lsak birinchisi narx yo'q ikkinchisi hech -hec qachon sotish kerak emas e har doim san u mijozing bilan muammosi orqali ishlaysan faqat gaplashasan topasan xalqqa berasan o'shanga pul olasan mm -hmm. keyin o'sha aham moment product market fitni topganda mm -hmm. o'zi ko'pincha a yuzta loyihani agar yuzta mijozing bo'lib turib qo'yib turib ularni tahlil qilib bo'lganingdan keyin o'zing ham baqirivuborsan <laughs> eng qiziq bo'lganmi unaqa bo'lgan shunaqasi bo'larkanmid shuna mm. o'sha eng qiziqarli tochkasi shundada agar san shu joyni topdingmi man kichkina joy bo'ladi mana shu juda bir uzka segment deymiz o'sha narsani topganingdan keyin tor tor bir qanaqadir o'sha segment deymiz tor segmentni de bo'ldi ushladingmi ketdi u yog' faqat bosish bo'ladi mana yopib ketaverishadisan e, mm. shu tarafdan san hamma konkurentlaringdan eng katta bir muvaffaqiyatli tarafing ham shunda bo'ladi имен loyihang nimaga zo'r bo'lishi ham shundada kichkina fokus bilan bitta joyga yurish o'shandagina mm -hmm. san juda bir yaxshi yo'l bilan ketgan bo'lasan juda ham zo'r insiyht kayf uh, hammaga yoqadi deb o'ylayman hozir buni нарезка qilib yborsa ham uchib ketadi shekilli zo'r zo'r insiyht да o'shanga manga startup kelsa man c sotaman b b sotaman b g sotaman desam po'qqi yepsan nima chunki hech qaysi birida eplolmaydi o'shanga sotayotgan bo'lsang bitta joyga qaraysan bo'ldi yoki b b yoki b c chunki обычный nima bo'ladi e uchalovini sotaman desa yo'o loyiha chunki iloji yo'q chunki sani startap bo'lishing uchun sanda resurslaring kam chunki startapni uchta resursi bor birinchisi bu o'sha pul anaqa moliyaviy resurs deymiz shu moliyaviy resurs qancha o'zingni pulingni bor ko'pmi yo'qmi o'zingni ta'minlab turishing uchun hmm. ikkinchi resursing san bu odamlar u hmm. qilayotgan ishingga o'zingni ekspertizang kоmпetenyang yetyaptimi yo'qmi degan savolga javob uchinchisi hmm. vaqt shu uchta resursni qanaqa to'g'ri ishlatishni bilsang sanda o'sha startap muvaffaqiyatga erishadimi yo'qmi degan savolga javob topasan agar sani odamlaring bo'lmasa конечно san zo'r bir loyiha qurishing qiyin hmm. kayf juda yam zo'r insayht o'ylaymanki uh, agarda mana startup boshlamoqchi odam boshlamoqchi bo'lgan odamlar yoki startup boshlab bo'lgan odamlar hali endi sohaga kirishib kelgan odamlar agarda buni ko'rsa bu juda yam katta foyda va insight bo'ladi ularga haligi xarita uh, qanaqa uh, yo'l bilan yurish kerakligi va nima qilish kerakligini xaritasi zo'r um, boshida google startups loyihasida shu akseleratsiyadan o'tgansan uzr akseleratsiyadan o'tgansanu so'ragan ulgurmagan narsam sizlarni mana shu to'rtta bosqichga o'rgatgan to'g'rimi ularni nima foydasi bo'lgan bundan bu yoki shunchaki an altruist loyihami yo'q altruist loyiha emas edi bu juda zo'r ko'rsatkichga olib kelgan chunki mana akseleratsiya dasturi nimaga olib keladi desang yoki san tezroq xatolar qilib o'rganasan то что bu narsani qilayotganing bir tiyin qimmat уже undan отказаться qilish kerak boshqa narsa qilish kerak уже chunki san o'zingni moliyaviy resurslaringni ishlatib bo'lvapsan ko'p chunki masalan yo'q tushunarli googlegaoz o'ziga nima foyda sizlarga shu narsani berganda u qozog'istonda bo'lgan qozog'istonda astana hub degan o'sha bizani o'zimizni mahalliy it parkka o'xshagan korxona и u qozog'istondagi astana hub google for startupsga pul to'lagan чтобы ular bu yoqqa kelib turib akseleratsiya dasturini rivojlantirish astana hubga foyda u shunchaki eksistemani rivojlantirish region chunki startaplarni ekoa rivojlantirishi ikkita tur bilan bo'ladida inkubatsiya akseleratsiya dasturlari bilan и undan tashqari o'sha uh, venchur kapital deymiz venchur investorlarni qancha ko'pi kirishi aytgancha akseleratsiya bilan inkubatsiyani ham farqini tushuntirib ketsa inkubatsiya tushunishim bo'yicha noldan haligi sharoit yaratib beradi tuxum yaratasan o'shandan keyin startap o'sib chiqish kerak bo'ladi akseleratsiya bor startapni kuchaytirganga yordam beradi xuddi shunaqa esimda bor google startupsga o'zi borib kelgandan ekan hudi berishganku sanga google google for google google anaqa nima yirtilib ketganmi kir o'lib ketganmi kiymay qo'ydikgaktabko'r o'shanda pulim yo'q edipaytmda nimaga eslatasan muni <laughs> startupda kiyim yo'q chunki u ertalab turadi любой bir kiyimini kiyadi yotganini borib ishlaydikec qaytib kelgangdan keyin ham bir yarim yil mobaynida o'sha hudini yechmagansan google degan nazvan google deb yozilgan uchun yechmagan umuman a har uchrashganimizda mnabir bir oy oy mobaynida uchrashmaymiz agarda uchrashib qolsak skan o'sha hudidi bir oy yana o'tdi yana uchrashsa iskan o'sha hudiydi yozda basseynga bordik yana o'sha it park eslatib qoldin darrov esimga kelib qoldi mana astana hub bor ekan it parki uh, analogi to'g'rimi qozog'istonda uh, aqshda mana shuni analogi silicon valley adashmasam ну no, ularda централniy hab yo'qda ha a unaqa akseleratsiya qiladigan joyi yo'q lekin silicon velli o'zi fenomen sifatida juda ham miqyosli loyiha desak bo'ladiku ya'ni bitta joyda startaplar it kompaniyalar yig'ilib qolgan va o'shani ichida masalan agarda startap rivojlanishni boshlasa u rivojlanish uchun qanaqadir manfaatli joy ya'ni rivojlanish uchun osonroq bo'lgan region joy nimaga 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 javob ber хорошо kvadratniy metrga juda ko'p aqlli va talantli odamlar mm -hmm. hammasi tadbirkor o'sha enterp mindset deymiz mm -hmm. uh, mindset endi bu nima desa bo'ladi dunyoqarash tadbirkorlik dunyoqarashda qanaqadir man ham секрет sousi bor deb o'ylagan edim lekin aqshga borib kelganimdan keyin o'tgan yili uh, yo'q секрeт sousi yo'q faqat o'sha sirli sousi yo'q siri yo'q siri yo'q chunki u yoqda o'sha o'sha odamlar ularni hammasini bir xil qiganmi masalan ham hozir silikon vodiyga kelib turib kechki paytgacha o'tirib anaqa qilaman desam yo'q sakkizdan keyin hamma yopiladi odamlar uxlashib ketadi ertalab beshda tursam hammasi ужe yuguradi to'g'ri hayot juda to'g'ri hayot juda hamma ishlashga mo'ljallangan u yerda ishlashmaslikni o'zi iloji yo'q o'shani hisobiga bu shunaqangi tez uyg'otadiki undan tashqari o'sha stanford universiteti deymiz eng ko'p zo'r bir founderlar deymiz o'sha asoschi tadbirkorlar chiqadimaaan u juda katta o'zini qiymatini beradi masalan vodiyga to'g'ri kimlarni orasida yursang o'shanaqa odam bo'lasan deiaha nima deb o'ylaysan shu silikon velliga o'xshagan miqyosli fenomen yana paydo bo'lish imkoniyati bormi masalan it park nega masalan shuncha yil o'tdi miqyosli qanaqadir proyektga aylanib ketmadi bo'lmaydi chunki tushunarli bo'lmasligi nega bo'lmaydi shuni sabablarini sani shaxsiy fikring bo'yicha tushuntirib bersang неоднозначный juda ko'p pointlar bor aytish mumkin lekin ko'plarni aytish mumkin emas aha oka nimaga bo'lmaydi deb lekin o'rtacha bo'lib olib qaraydigan bo'lsang hammasi o'sha o'qishdan boshlanadi o'sha biz aytamiz o'qish tizimi universitet odamlarni o'ylashi nimaga shu odamlar o'sha yorga boryapti deb masalan agar gdpni qanaqa qilib perевод qilsang bo'ladi o'zbek tiliga yalpi ichki agar aqshnikini daje oladigan bo'lsang именно shu silikon dolina o'sha u san fransisko shtatida joylashgan yo nabor kaliforniya shtat san fransisko yonida joylashgan shu имeнnо shu mana shu kichkina bir anaqa radiusdagi bir qishloq desak ham bo'ladi vodiyni silikon valin silikon valina и u aqshni ulushida yigirmami o'ttiz foizga yaqin yalpi ichki mahsulotni ishlab chiqaradi a bu o'rta osiyodan уже ko'p u necha yuzta davlatdan ну o'nta yigirmata davlatdan ko'pdir u bir nechta shunaqa bir katta tex kompaniya shunaqangi bir konsentratsiya bo'lganki u odamlarni u yerda bir shunaqa bir magicheskiy bir har xil loyihalar chiqadi lekin odamlari man o'ylamayman nimadirdan juda qattiq farq qiladi deb o'ylamayman yo' to'g'ri o'zi istalgan sohada kimnidir pastdan tepaga qaraysanda kimlargadir qanaqa super odamlar deb o'ylaysanda keyin bir kuni o'zing shu darajaga yetishgandan keyin tanishib qolsang o'zingga o'xshagan oddiy odamlar xuddi shunaqa bir xil shunchaki ishlagan to'g'ri yo'lda yurgan nimadir qilgan shu uh, yutuqlarga mehnati deb erishgani uchun ko'plar ko'plab ha uh, ko'plari ertabdan um, kechgacha ishlaydi it park bizada o'zi ba'zilar bilmasligi mumkin uh -huh. it park bizada o'zi nima funksiyani bajaradi startaplar uchun o'sha <coughs> <coughs> suvmisan kasalmisan havo issiq ho studa shunaqa issiq bo'ladimi xullas <laughs> xullas <coughs> deganda it park mn shu startup industriyasini rivojlantirish uchu juda katta rol o'ynaydi man o'ylayman o'zbekistonda chunki juda ko'p har xil loyihalarni olib kirib kelishadi eksportni rivojlantirishga juda katta ahamiyat qilishyapti masalan bpo degan o'sha biznes <coughs> process optimization bor biza outsorce bpo habga aylantirmoqchimiz endi man o'zimni agar masalan dunyo qarashina qarasa bpo juda tez o'lishi mumkin chunki hozir bpo nima u o'zi out proess optimization nima u bu outsors uslugalar masalan juda ko'p logisticheskiy bpo sentrlar bor call centerlar bor o'tirib o'zbekistondan amerika yoki masalan yevropadagi kompaniyalarni o'sha обслужищи personalni замена qilib beradi arzonroqga anavi logistikani ham shunaqa desak bo'ladi bpo masalan outsourse разрабоtка pрограммног оbеспechения deymiz u mm ham -hmm. masalan bpo bunaqa mm -hmm. ko'p masalan korxonalar bor har xil bizada o'zbekistonda juda ko'p hozir именно eksport potensiali bo'yicha boshqa davlatlarga o'zini o'sha xizmatini sotishni boshlashgan mm -hmm. bu juda zo'r haqiqatdan dahshat ishlaydi lekin ə, long run deymiz uzoqqa uzoq muddat muddatda bu juda kattaanaqaga rezultatga olib kelishi qiyin nega startup bu fenomen u orqali yuztadan дaje ikkitasi uchtasi o'sha unicorm bo'ladigan bo'lsa bittani o'zida bir milliard ikki milliard dollar eksportni potensiali oshadi mm -hmm. и e undan tashqari odamlarni dunyoqarashi kimgadir xizmat qilish emas o'zim produkt yaratib uni dunyoga tarqatish bo'lsa man o'ylaymanki juda boshqacha podxod bilan ishlaniadi tasavvur qilging san u umringni oxirigacha bu chunki man buni anaqada bilaman o'sha oddiy so'z boru siryo degan bor сырьoni qanaqa xomashyo xomyashyo vot xomashyoni xuddi odamlarni sotayotgandek man xohlaymanki bu zavod bo'lsin o'sha xomyashyoni o'zini ichida yetishtiradi uni ichidan bir produkt yaratib turib uni chet elga eksport qilsa bu boshqa gap agar o'zbekistonda turib turibrib mana o'zimizni bolalar dahshat zo'r loyihalar qilishyapti mijozlarni qarasang qozog'iston qirg'iziston aqsh qatar rossiya turtsiya zo'ru u qancha ekspert qiladi u sekin sekin rivojlanadiyu lekinchi agar kumulyativ rivojlanishni agar hisobga olsa yoki uni uzoqligini muddatini hisobga oladigan bo'lsa startuplar ko'proq eksporti potensialga ega nejeli чем bpo sentrlar chunki agar bpo centri bizar ishyamiz ishlayapmiz bir narxgadi lekin u kompaniya arzonroq joy filipinda yoki maldivada boshqa joyda to'g'ri to'g'ri ula просто u yoqqa o'tb ketadi to'g'ri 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 a bizlada qanchadan qancha odam просо ishsiz qolib ketishi mumkin yaxshi analogiya keltirding xuddi davlat o'zini xomashyosini sotsa bu bitta gap agarda mana shu xomashyoni qanaqadir mahsulotga aylantirib sotsa sotsa boshqa gap ustiga qo'shimcha qiymat tushunyapsani mm -hmm, mm -hmm. o'shanga bu startaplar asosida juda katta bir strategiya именно it sohasida bor чтобы ularni qancha rivojlantirib qancha ularga shu uh, yordam bersak masalan o'zi uz, faqat o'zbekistonga hurmas ularni o'sha dunyoqarashini o'zgartirish kerak birinchi mm -hmm. yuzta mingta startup bilan o'zbekistonda gaplashgan bo'lsam qanaqa niyatlaring desa birinchi o'zbekistondan oling deydi lekin bir savol beramanda masalan o'zbekistonda tashqariga sotish uchun sanga nima anaqa xalaqit beradi desa hech narsa sanga hech narsani na, masalan прездация qilishing kerak emas masalan kimdirlar bilan katta dоговорlar qilishing shart emas u it sohani shunaqangi bir o'sha сырный соusi deymizku sir sousi shundaki chunki uni anaqasi yo'q chegarasi yo'q san xohlagan joyingda turib turib juda ko'p davlatlarga o'zingni xizmatingni sotishing mumkin nima deb o'ylaysan odamlarda mana shu o'zini xomashyo sifatida emas tayyor mahsulot sifatida xizmatlarini sotishi uchun hozir o'zbekistonda nimadirlar qilinyaptimi masalan masalan o'qishlarda biz san institutni tugatganimizdan keyin zo'r institutlar ochilib ketib qoldi birdaniga aynan biz sharqshunoslikka til teg'izma eslataman sharqshunoslikni sharqshunoslikni bitirganimizdan keyin sharqshunoslikni bitirganimizdan keyin zo'r universitetlar paydo bo'lib ketdi sal qiziqib ko'rganmisan yoki balki bilardursan mana shu yangi universitetlarda qanaqadir yangi mindset yangi dunyoqarash singdirilyaptimi yoshlarga juda qara chunki ko'pincha hozir hamma universitet daже v olgin singapur olgin o'zimizni davlat universitetlarini olsang diplom ishini o'rniga startap qilgin deyapti chunki startap qilgandan keyincha bir inson juda bir ko'p hayotda kerak bo'ladigan o'sha uh, tajriba tajribaga ega bo'ladi nimaga chunki san agar bir biznesmen bo'lsang yoki tadbirkor bo'lsang uh, o'zing ham bilasan san ham moliyachisan buxgaltersan odamlar bilan ishlovchi echarsan sotuvchisan o'zing video operator ham bo'lasan o'zing video montajor ham bo'lasan запись ham qilasan hamma narsa qilishingga majbursan и e, hammasini o'zing qilaverishing kerak и e, shu narsada juda ko'p narsani o'rganasan и e san tushunasanki что nima u korxona deganda kaingda bir qanaqadir bir o'sha uh, bir xarita demaymizu endi o'sha bir rasm paydo bo'ladi mm -hmm, mm -hmm. sxema sxema nima u deganda nimaga man har doim aytaman masalan agar birinchi o'sha o'qish davrida agar o'zinglar stajor bo'lib ishlasanglar qanaqadir bir korxonalarda ishlab turib tajriba orttirsanglar o'sha eng katta fundamental uh, ish keyingi darajaga olib chiqadigan bu уже o'sha tadbirkorlikka olib keladigan bir katta bir insiyht bo'lgan institutda ikkinchi kursda o'qiyotgan paytimizda ishlashni boshlaganingda rosa havas qilganman haligi man faqat institutni bitirib ishlashni boshlaganman у to'rtinchi kursdan ham ishlaganman keyin boshlaganman baribir <laughs> ikkinchi kursdan boshlab konsaltingda ishlashni boshlab keyinn bankda ishlashni boshlaganinda o'shanda institutni bitirib darrov bozorga chiqib nimadir qilgan tayyorliging sezilib turgan o'shanda rosa havas qilganman хотя o'shanda bir yilcha почти tekinga ishlaganman ha hamma tekinga ishlaydi yo'q san hozir studentlarni so'ragan san tekinga ishlaymi desang yo'q deydi olti ming to'lay besh mingion to'a hozir zamon boshqacha zamon o'zgarib ketdi да iskambila har doim prikolimiz bo'lardi institutda o'qiyotgan paytimizda uh, hazil qil hazil puzul qilib tasavvur qilardik qarib ketganimizda haligi ikkalovimizda katta katta kompaniyalar bo'ladida ikkalovimiz qarib <laughs> qari bo'lib mana bunaqa ikkita kresloda o'tiramizda ikkita monitor turadi oldimizda ikkalovida mani kompaniyamni aksiyalari qimirlaydi ikkinchisida uni kompaniyalarini aksiyalari aksiyalari qimirlaydida o'zimizni semirib ketib qarib ketganimizdan qimirlolmaydigan bo'lib o'tiramizda ai orqamizda qulog'imizni massaj qilib o'tirishadi keyin bir payt kimnidir krizis bo'lib qoladida aksiyalar tushib ketgandan keyin ha deb o'lib qolamiz o'sha shunaqa bir bo'lardi unutilmas damlar xotinim eshitmasin eshitadilar meniki ham eshitmasalar yaxshi bo'lardi lekin baribir anav kua umpurchi nima kalaumpur man kual lumpurda bo'lmaganman башня близнецы ana bizani darsimizda bir marta so'rashganda hamma nechi pul pul ishlamoqchisizlar deganda esingda bormi o'rtacha har bir student ikki ming dollar uch ming dollar desak и biz sen bilan уже anaqa raqobatlashihni boshlaganmiz besh ming o'n ming yuz ming ellik mingd keyina bino qurishni boshlaganmiz oxirigacha quraverib quraverib anv meniki senikidan balandroq bo'ladi deb keyin oxiri charchaganimizdan keyin o'rtasiga anaqa mos aiz anaqa обедda chiqib man yaxshimisiz deb yuring ufc o'ynaymiz playstationda iskan kelganig uchun rahmat juda ham zo'r insayhtlar bo'ldi mazza qildim yaxshi ham oldin o'zim o'zimsamlan shu mavzuda gaplashmagan ekanman chunki hozir eng foydali joylari mevalarni hozir podkastimizni chiqarib berdik odamlar endi shu narsani eshita oladi ko'ra oladi kelajakda katta bo'layotgan balki kelajak biznesmen startaperlar uchun juda ham foydali bo'lsa kerak o'shanga kelganig uchun rahmat oxirgi so'raydigan narsam e, odamlarga mana hozir odamlarga murojaat qilish imkoniyati bor agarda hamma sani eshitib <message> turganingda bitta qanaqadir qaysi fikrni yetkazmoqchi bo'lgan bo'larding odamlarga o'zingdan odamlarga посыл messej messej behuda vaqtinglarni ketqizmanglar biror narsa qilish kerak muammo ko'p hamma imkoniyatlar bor hech kimni baland pasti yo'q pulsiz qilish mumkin bo'ladigan narsalar bor ko'p startup loyihalar kelganda mani ideyam bor pul bergin keyin man startup qilaman deydi yo'q pulsiz qilish mumkin bo'lgan juda katta imkoniyatlar bor и e juda ko'p pul bor agar masalan o'ttiz yoshgacha yaxshi ishlab sakkiz yil harakat qilib turib bir kimgadir sotib yuborsangiz u besh million olti million dollar kelishi mumkin u hayotingizni o'zgartiradi juda tez boy bo'lish mumkin o'shanga startu jinnilar qilishadi deydi chunki ozgina cho'kinti bo'lishi kerak deyman qo'rqmagan bo'lish kerak qo'rqmagan bo'lish kerak e, baribir hech narsa yo'qotmaysiz ha hec qachon nolgachiqib ketsang ham keyin boshdan ko'tarib olish ko'tarilib olish mumkin aribir har doim bittasini aytaman hech qachon mag'lubiyatdan qo'rqish kerak emas plu chunki man o'zim to'rt besh barobar marta mag'lubiyatga uchraganman и har doim baribira turganimdan keyin juda katta bir rost bo'lgan o'zimda o'sha rivojlanish bo'lgan o'shanga man o'ylaymanki faqat qilish kerak o'ttiz yoshgacha vaqt bor masalan startap bo'lib turib yoki qanaqadir qiziq yangi narsalarni tatib ko'rish uchun чтобы keyingi o'zini hayotini yaxshiroq qilish uchun plus kayf rahmat <laughs> <hums> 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 <hums>